Alaykum qadrli kanalimiz obunachilari, hurmatli yurtdoshlar. Mana yong'oqlar сортировка qilib ekishga tayyorlayapmiz. Xudo xohlasa. Yuqa po'choq. Mana oqmag'iz yong'og'ini ko'ryapsizlar. Xitoy 185 navi. Mana yong'og'i ham yirik bo'ladi. Ko'rishinglar mumkin. Oqmag'iz yuqa po'choq. Mana qaranglar mana. Judayam yuqa. Hop. Mana бабочка bo'lib chiqaveradi o'zi mana. Bularni ekishga tayyorlayapmiz. Уже vaqt bo'ldi mana. Uyutamizda shunday yerga ekamiz mana. Endi bu yerda mana ulama jarayonlari ham ketyapti. Ulamani vaqti boshlandi. Mana iskena bu mana shu mashhur скумпия daraxtimizni ko'kiga qizilini ulayapmiz mana. Qizilini. Mana kimga ulama ishlari kerak bo'ladigan bo'lsa, mana bog'bonimiz bor. Respublika bo'ylab обрезка ishlari, ulama jarayonlari bo'lsa, xonadonlarda, bog'larda, Rossiyalarda tajriba oshirib kelgan akamiz Farhod akamiz ulab beradi chiroyli qilib. Iskena payvandlar bo'lsa aytaverasizlar. Обрезка ishlari bo'lsa ham aytaverasizlar. Chiroyli qilib mana ulash ishlari ketyapti. Qadrli obunachilar, videoga bitta-bitta like bosib qo'yamiz. Kanalga obuna bo'lib qo'yamiz.